Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti farmatsevtika ishini tashkil qilish kafedrasi. Bugungi mavzumiz buxgalteriya balansi, balans turlari va hisob varaqalari tizimi. Buxgalteriya balansi moliyaviy hisobotning asosiy shakllaridan biri hisoblanadi. U korxona mablag'larini guruhlash va tarkibini pul bahosida aks ettirish hamda pul mablag'larini ularni hosil etish manbalarini muayyan sanaga joylashtirish usulidan iborat. Balans ataması latınca biz iki marta bank starozi pallası sözlerden tarkib topgan bo'lib, tom ma'noda iki palla degan ma'noni anglatadi va tenglik muvozanat tushunchalari sifatida ishlatiladi. Balans korxonani xo'jalik mablag', aktiv va xo'jalik mablag'larining tengligini bildiradi. Demak, buxgalteriya balansning har xil turlari mavjud. Ular quyidagilar bo'yicha tasdiqlanadi, ya'ni tuzilishiga ko'ra, ya'ni tuzilish vaqtiga ko'ra, axborot hajmiga ko'ra, mulkchilik shakliga ko'ra, aks ettirish obyektiga ko'ra, tozalash usuliga ko'ra. Tuzilish vaqtiga ko'ra buxgalteriya balanslari kirish, joriy tugatish, bo'lish va birlashtirish balanslariga bo'linadi. Kirish balansi korxonaning tashkil topish paytida tuziladi. U korxona o'z faoliyatini boshlayotgan boyliklar summasini belgilaydi. Kirish balansida ustav kapitali ta'sis hujjatlari bo'yicha va unga doir badallar pul mablag'lari, boshqa mol-mulk ko'rinishidan, aqliy mulk, nomoddiy aktivlar ko'rinishida aks ettiriladi. Joriy balanslar korxona qonunchilik bilan belgilangan muddatda mavjud bo'lgan vaqt mobaynida vaqti-vaqti bilan, demak, cho'zilib turiladi. Tugatish balansi korxona faoliyatini tugatish sanasida mol-mulk va uning manbalari holatini tavsiflash uchun tuziladi. Tugatish balansi asosida tugatish komissiyasi korxonaning tugatilish paytidagi kreditorlik va debitorlik qarzlari summasini belgilaydi. So'ngra kreditorlar bilan hisob-kitob qiladi. Keyin korxonani tashkil etish chog'ida muassislar tomonidan ustav kapitaliga kiritilgan badallarni qaytaradi. Tugatish balansida xo'jalik subyektining aktivlari tugatish komissiyasi bahosida, ya'ni ular sotilishi mumkin bo'lgan, demak, davrda aks ettiriladi. Olinishi umidsiz qarzlar va zararlar tugatish balansiga kiritilmaydi. Bo'lish balanslari yirik korxonaning bir necha mayda korxonalarga bo'linish vaqtiga yoki shu korxonaning bir yoxud bir necha tarkibiy bo'linmasini boshqa korxonaga berish vaqtiga tuziladi. Ba'zi hollarda bu balans berish balansi ham deb yuritiladi. Birlashtirish balansi bir necha korxonalar bitta balansga birlashganida tuziladi. Axborot hajmi bo'yicha balanslar bir martalik yoki yig'ma balanslarga bo'linadi. Bir martalik balans faqat bitta korxona bo'yicha joriy hisob-kitob asosida tuziladi. Yig'ma balans bir martalik balanslar asosida tuziladi va birlashmalarning xo'jalik mablag'larini aks ettiradi. Mulkchilik shakliga ko'ra davlat, kooperativ, o'z aralash, qo'shma korxonalar, shuningdek jamoat tashkilotlari balanslari farq qiladi. Aks ettirish obyektiga ko'ra balanslar mustaqil va alohida balansga ajratiladi. Mustaqil balansni yuridik shaxs bo'lgan korxonalar tuzadi. Alohida balansni korxonaning tarkibiy bo'linmalari tuzadi. Tozalash usuliga ko'ra balanslar brutto balans yoki netto balansga bo'linadi. Brutto balans tartibga soluvchi moddalarni o'z ichiga oluvchi balans hisoblanadi. Vositalarning haqiqiy qiymatini aniqlashda summalar, demak, boshqa moddalar summalaridan chegaraladigan moddalar tartibga soluvchi moddalar deyiladi. Masalan, asosiy vositalar summasidan asosiy vositalarning eskirishi tartibga soluvchi modda summasi chegaraladi. Brutto balansda ana shu tartibga soluvchi moddalar summasi balans yakuniy qiymatiga kiritiladi. Netto balans qiymatidan tartibga soluvchi moddalar summasi chegirilgan balans bo'lib, bunga tozalash deyiladi. O'zbekistondagi barcha korxonalar netto balans usulida tuzadi. Balansga qo'yiladigan asosiy talablar quyidagilardan iborat: balansning to'g'riligi, realligi, yaxlitligi, ishchiligi va tushunarliligidan iboratdir. Balansning to'g'riligi balansni tuzishda asoslangan hujjatlarning to'laligi va sifati bilan ta'minlanadi. Agar hisobot davrida xo'jalik faoliyatining barcha jarayonlari o'z vaqtida hujjatli rasmiylashtirilmagan yoki noto'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, unda balans korxona ishining haqiqiy yakunini aks ettirmaydi. Buxgalteriya balansning har bir moddasi hujjatlar, buxgalteriya hisobotlaridagi yozuvlar, buxgalteriya hisob-kitoblari va inventarlar bilan tasdiqlangan bo'lishi zarur.
Balansning realligi moddalar bahosining obyektiv voqelikka muvofiq kelishini anglatadi. Balansning to'g'riligi va realligi tushunchalarini bir-biriga aralashtirmaslik kerak. Balans to'g'ri, ammo noreal bo'lishi mumkin. Ya'ni balans ma'lumotlari hujjatlar asosida tuzilgan bo'ladi va haqiqiy mavjud mablag'larni ko'rsatadi. Ammo uning ayrim moddalari real bo'lishi, ya'ni asosiy vositalar ma'naviy iskirganligi, debitorlik qarzni talab qilib olib bo'lmasligi va shu kabilarni ko'rsatmaydi. Balansning yaxlitligi, ya'ni yagona hisobga olish va baholash tamoyillari bo'yicha tuzilishini, ya'ni korxonaning barcha tarkibiy bo'linmalarida va buxgalteriya hisob schetlarining bir xildagi mazmuni ularning korrespondensiya va shu kabi qo'llanishlarini anglatadi. Balansning izchilligi esa har bir keyingi balans oldingi balansdan kelib chiqishi lavozimiga ifodalanadi. Masalan, oldingi yil yakuniy balansi boshlang'ich balans bo'lishi kerak, chunki hisobot yili oldingi yilning davomi hisoblanadi. Balansning tushunarliligi, uning balansini tuzuvchilar va uni o'qiydigan hamda tahlil qiladiganlar tushunishi uchun qulayligidir. Balansni aniq va tushunarli qilish uchun moddalar, rekvizitlar va nomlari ikki tilda bo'lishi kerak, o'zbek va rus tilida bayon qilingan bo'lishi kerak. Uning shakli esa ancha soddalashtirilgan bo'lishi lozim. Xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatiga rahbarlik qilish uchun ma'lum bir muddatga uning ixtiyoridagi mablag'lar, ularning tashkil topish manbalari holati haqidagi ma'lumotlar zarur. Buning uchun buxgalteriya balansi tuziladi. Buxgalteriya hisobining registrlari deb boshlang'ich va yig'ma hujjatlarda aks ettirilgan, demak, xo'jalik mablag'lari, ularning tashkil topish manbalarini iqtisodiy mazmuniga ko'ra guruhlash hamda xo'jalik muammolarining tarkibi va harakatini hisobga olishda qo'llaniladigan maxsus shakldagi jadvallarga aytiladi. Leksiyamiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.